Manzil eski shahar, mana bilasizlar, mana bu yerda bozorcha. Okay. Mana shu bozorchani oldida joylashgan, mana bayrog'ini hamma biladi. Oldida joylashgan, hechman. Videorolikimizni boshlashimizdan oldin avvalambor kanalimizga podpisa etsa bo'ling va bir dona like bossangiz biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Ketdik, do'stlar. Har xil turlari bor ekan. Ochkalar qancha bo'lyapti ekan mana bular? 35000, 40000 so'm har xil turdagi ochkalar bor ekan. Mana bu yerda ham bor. Mana ko'rinyapti. O'sh mana bu yerda mana bular narxchalar yozilgan ekan o'zi bu. Shunday yozilgan 70000 so'm har xil ekan mana bu yerda. Turetskiy tovar, turkmon. Hammasi turetskiy tovar aka bularni. Sifatchalari Hammasi chotki. Ha, bu ana chora chib ko'ylakchalar ham shunday. Ha, ko'ylakchalar ham shunday yozilgan. Ha, bo'ldi. Bizga kerak. Kepkalar qanday bo'layapti narx? Kepkalar 45 ming so'm kelishtirib beradilar. O'sha sumkalaringizchi. Yozilgan narsalar. 150 ming so'mdan boshlangan ekanda xullas. 250 so'mdan boshlab 250 so'mgacha har xillar bor. Xo'sh, mana bunaqa so'mkachalar ham bor ekan mana. Sportivniydan bular? Ha, sportivniy. 55 ming. Yozilgan barcha bilan 85, 65 ming mana. Telefon raqamlarini boshida qo'yib qo'yaman, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xo'sh, mana bu yerda ajoyib krossovkalar bor, narxlari bilan tanishtiramiz. Xo'sh, mana bular narxlari qanday ekan? 170 mingmi? Bu hammasi Turkiya mi yo boshqa joydan? Yo, boshqa Vietnamdan. Mana bularchi? Vietnam ekan. Narxchasi qandaymi? Hamma razmer topiladi. Bo'g'a. Hamma razmer topiladi. Mana bularchi? Bular Xitoy 150 mingmi? 150 mingmi? Buni ham narxlar topiladi. Har xil bo'lar ekan. Mana bular. Bu ham 150 mingmi? Xo'sh, mana do'stlar, easy krossovkacha mana sifati ham. Buning ham razmerlari bor-da, to'g'rimi hammasi? Narx yozilgan shumi? Ha. 285 ming ekan mana. Xullas, mana razmer har xil turdagi krossovkalar, hammasi narxini aytibdim, o'sha desanglar bemalol tashib yursanglar, narxlarni kelishtirib beramiz. Mana bu ancha nech pul ekan bu? Mana bunday ekran. Bular 100 ming. Xo'sh, mana bu yerda ham sumkalarni tashqichalar bor ekan mana. Ryukzakchalar 65 ming yozilgan hammasi mana 50 ming. 65 ming, 50 ming har xil turdagi bor ekan, 90 ming so'm. Mana bular kattalar. Bular ham. Mana bular 70 ming so'm ekan, narxlar arzon kelishtirib beradilar. O'sha endi mana bu yerda ajoyib tuflichalar. Xo'sh, bular narxchalari ham yozilganmi yo qanday ekan? Ham bular narxlari qanday bular? Bular 200 ming. Bu ham Turkiya, to'g'rimi hammasi? Yo. O'zbekistonmi bu? Turkiyaliklar qan. Namchan narxchasi nech pul ekan? Bular 220 ming. 220 ming. Arzonlari ham bormi bular yo eng arzonlari ham? Yo, shulardan.
sifatchilar mas yaxshida to'g'rim. Turetskiylar mana bular. Bu narxchasi qanday ekan? 320 ming so'm. Sifatchasi ham yaxshi ekan. Har xil razmerda, har xil turdagi assortiment. Assortiment juda ko'p ekan, mana do'stlar. Mana bu yerda customer uylarining ham har xil turdagilari bor ekan, xo'sh. Narxlar yozilganmi nima? 600 ming so'mdan boshlanadi ekan mana. Ko'rib turganingizdek 600 ming narxlari mana. Mana 620 ming, 600 ming har xil. Boshlanadi ekan. Pastaklarchi. 530 ming so'm ekan mana bular. Kelib bemalol tashrif buyursangiz, kelishtirilgan narxda qilib beradilar. 460 ming so'm mana. 530 ming har xil 530 ming. Ana bu cho'lay ham 600 ming so'mdan ekan mana 600 ming 530 ming har xil turdagi kiyimchalar bor. Xo'sh. Jensi buyumlarni ham deb berdiki. Mana jensi buyumlarimiz ham bor ekan, sifatlari a'lo darajada mana. Bular Xitoyda ekan bular. Narxlari yozilgan-a? 130, 120, mana 140. Razmer ham har xil bor. Mana bular Turetskiymi? Bu Turetski tovar ekan mana. 295 ming so'm, 205 ming, 205 ming har xil. Razmer har xil. Mavjud. Mana do'stlar, veterovkachalarning har xil razmerda, har xil turdagilari bor ekan. Hozir bir boshdan narxlarini qilib ketamiz. Xo'sh, bularning narxlari yozilgan emas. 280 ming so'mdan boshlanadi ekan mana sifatchalari yaxshi. O'zbekiston ham bu? Ha, bu. Mana bularchi? Xitoyda ekan bular. Bularning narxchalari, razmeri ham bor, to'g'rimi? Har xil yoshdagilarga, yosh kichkina, katta. 225 ming so'm ekan mana bular. 225 ming. Xo'sh, mana buchi. Bu ham shunday narxi. 225 ming. Bu ham Xitoy dizim buni. Xo'sh, bu qanaqa? 180 ming so'm ekan mana bu qizillari. Ha, bular Turetski ham bular. 220 ming so'm, 180 ming, 175 ming har xillari bor ekan mana. Kelib bemalol tashlab berib. Chindan ko'p qiyin chiqib ketsanglar bular. Xo'sh, mana bu yerdagi koja kostyumchalarning ham narxlari bor ekan. 220 ming so'm, mana 220 ming har xil ekan mana. Xullas do'stlar, hamma narsani narxini so'ravermaymiz. Bemalol kelib, boshda aytgan telefon raqamlarimizga murojaat qilib, kelsangiz, kelishtirilgan narxda qilib beradilar. Mana bu yerda kurtkalarimiz ham bor ekan, mana kurtkalarimiz 200 ming so'm, 200 ming so'm har xil razmerda. Mana bu qanday ekan narxchasi? 520 ming so'm ekan mana bu kurtka. Mana bu yerda ham har xillari bor. Mana bu polochalarimiz narxlari mana arzongina ekan, 65 ming so'm. Bu Xitoy mahsulotmi yo Turetski, O'zbekiski qanaqa ekan bular? Turetski. Kesa so'raymiz, mana Turetski deyaptilar-ku. 65 ming, 70 ming so'm, 65 ming so'm har xil razmerda mana futbol kechalarimiz ham bor ekan mana. Narxchalari kelishtirilgan narxda. Assortiment ko'p bo'ladi. Mushkoy kiyimlarining narx navolarini sizlarga tanishtirishga harakat qildim, albatta yoqdi degan umiddaman. Qolgan narsalar narxlarini bemalol kelib o'zingiz tashrif buyursangiz bo'ladi. Ekranimizning oldiga mana bu yerga raqamlarni qo'yib qo'yaman. Bemalol murojaat qilishingiz bo'ladi. Manzil nima uchun tushuntirib aytdim. Har xil do'stlar, assortiment juda ko'p mana bu yerda. Assortiment ko'p. Tashqarilarda ham, mana bu yerda ham. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisasi tugmachasini bosib qo'ying, hamda bir dona like bossangiz, sizga mana shunday qiziqarli videorolik tayyorlashda davom etamiz do'stlar. Azizlar, xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarimiz qanday mavzuda bo'lishini albatta kommentariyalarda qoldirsangiz, ushbu mavzular haqida videorolik tayyorlashga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.